بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, elhamdülillah, vassalatu vassalamu ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hadise kilgen yedi taife insanga kıyamet günü de Allah'ın arşiden başka sayı yok bugün de sayı verilirdi. Şunda Allah'ın ibadetli uzken yaş, yiğit, şular cümlesinden değilgen. Şimdi savaş şundayken ki fakat yiğit mi? Kızlar yani bu acirge güya ki iriş almaydı mı? Degen savaş buluyordu. Bu ne kalmaz. Bir de hazır hadiste أو شاب نشأ في عبادة الله دبكيجن الله نين عبادته ألغيجن برياش دبكيجن إن دو شنو ييجي دب ترجمة قلنجن بودي جانا خزمز دي جانا مز چونكي شريعة أكثر أحكام لر أصل ده شنو قا إيركيلر جبر خطاب سورة دكيجن بو أيوللر إيركيلر جه تابيليجي وچون و إيركيلر أيوللر جه بيروشي كيريليجي وچون يعني مثلاً bir hokim odam o'zining bir vaziriga bir buyruq qiladi. Palon ishni qilgin deydi. Keyin vazir borib o'zigina qilmaydi shu ishni. Vazir borib o'zi, uni ishchilari yoki boshqa hammasi bilan birlashib qilishadi. Xuddi shunga o'xshab ketadi. Alloh subhanahu va taolo erkaklarga buyruq qilganda bu erkaklar ayollarga buyruq qiladi. Ahli ayoliga, opa-singlisiga, qiziga va shunaqa qilib bu buyruq natijada hammaga teng bo'ladi. Buni arab tilida taglibiy iste'mol deyiladi. Taglibiy iste'mol degani ya'ni odatiy ko'pchilik e'tiboridan kelgan iste'mol deyiladi. Ko'pchilik endi odatda erkaklarni tashkil qilgani uchun va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ahkomlarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilib oladiganlar ko'plari erkak sahobalar bo'lganligi uchun erkak ohangida gapirilgan. Ayollar ham unga kiraveradi. Bunga hadis bor. Ar-rijal annisa shaqoiqur rijal. Ayollar erkaklarning bir bo'lagi deyilgan. Va yana Alloh subhanahu va taolo bu to'g'risida bir oyat ham tushirgan hattoki sahobiya ayollar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ragan. Malana la nuzka fil Qur'an. Nimaga biz Qur'onda zikr qilinmaymiz hech? Faqat erkaklar deb xitob qilinadi Qur'onda. Ya ayyuhallazina amanu deb keladi masalan. Ey iymon keltirganlar deb keladi. Boshqa oyatlarda ham erkaklarga, ya'ni xitob keladi, ayollarga kelmaydi odatda. Shunda shunday savol qilganlarida oyat tushgan. Innal mu'minina val mu'minati val muslimina val muslimati val qonitina val qonitati ila oxir oyat. Alloh subhanahu taolo bu yerda mu'min erkak, mu'mina ayollar, musulmon erkak, muslima ayollar, Allohga itoat qiluvchi erkaklar, Allohga itoat qiluvchi ayollar va hokazo 10 ta sifatni hammasini erkagi yo ayolini sanab chiqqan. Bunda ishora qilganki, bu erkak ayolni ajratish yo'q shariatda. Erkaklarga keldimi, ayollarga ham o'sha hukm keladi. Chunki yuqoridagi gapda aytdik, ar-rijal annisa shaqoiqur rijal. Ayollar erkaklarning bir bo'lagi deyiladi. Mana shunga binoan bunda hech qanday o'ylanib o'tirishga hojati yo'q narsa aslida. Ya'ni bu fazilat inshaalloh qizlarga ham sobit bo'laveradi. Balki aksar holda qizlarga ko'proq bo'lishligi ham mumkin. Chunki shabun nasha fi ibadatillah deganda, Allohni ibodatda ulug'igan yigit deganda, bu yigitga gohida Allohni ibodatda ulug'ayishlik oson bo'lishi mumkin. Yigit ya'ni o'zini kuchi bor, o'zini quvvati bor, o'zini xohishi o'zida, irodasi o'zida. Qizga gohida qiyinroq bo'lishi mumkin. Bir johil ota-onani yoki aka-ukani yoki opa-singilni oldida shu katta bo'lganda Allohga ibodat bilan katta bo'lsa, mana bu unga og'irroq aslida. Shuning uchun ham Alloh taolo bunga bu fazilat kerak bo'lsa oshig'i bilan berishligi mumkin. Fama ya'mal misqala zarratin khayra yara deb qo'ydi. Zarra misqolchalik yaxshi qilsa ham ko'radi degan zot hech zoya qilmaydi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu taolo shuning uchun aytganki: "Va man ya'mal min as-solihati va man ya'mal solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun" kim erkak bo'lsin. "Man ya'mal solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba" kim erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, mu'min holatida solih amal qilsa, pokiz hayot bilan yashatamiz degan.
Yani farkı yok, ajratmagan. Erkek mi, ayol mı? Hadisdagi iste'mol uchun taqlibiy iste'mol deyiladi, odatiy uslubda kelgan. Aslida Qur'onda aksar ahkomlar ham shunaqa, masalan, "Faman shahida minkum shahra falyasum" deydi Ramazon haqida. Sizlardan kim Ramazonga hozir bo'lsa, ro'zasini tutsin deydi. Bunda ham erkaklar siyg'asida kelgan. Bu degani ayollar tutmaydi degani emas. Chunki ayollar odatda shuning ichiga kiradi, vallohu alam.